O'zbekiston banklari prezident Shavkat Mirziyoyevning pensiyalarini faqat naqd pulda to'lash haqidagi farmonni bajara olmayapti. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Andijon viloyati Baliqchi tumanidagi pochta binosi oldida 2 kundan beri navbat kutib, pensiyasini naqd pulda ola olmayotgan pensionerlardan biri ozodlikka pochtaga keltirilgan naqd pulning tezlik bilan tugab qolayotganini aytadi. Kecha men o'zim ertalab soat 6 dan kelib soat 15 gacha kutdim. Soat 4 da pensiya beramiz deyishdi. Keyin taxminan 8-10 kishiga berdi-da, pul tugadi, ertaga kelinglar dedi. Bugun ham mana kutib o'tiribmiz. Ko'pchilik kutib-kutib uyiga ketib ordi, dedi 14-fevral kuni ozodlik gaplashgan bu pensioner. Marhamat tumanida istiqomat qiladigan birinchi guruh nogironi Muhammadjonning aytishicha, hozircha tuman bo'yicha taxminan 20% pensionerlarga naqd pulda pensiya berilgan xolos. Bu haqda u shunday deydi. Pensiyada hozircha bir o'zgarish yo'q. O'zgarish yo'q. Endi kutib turibdi 27-gacha berilsin deb anaqa chiqdi-yu, qaror chiqdi-yu. Aha. Naqd pul berib o'tdi. Lekin hali bir 20% ham berilmadi bizga tumanda, deydi Muhammadjon. Andijon viloyatidagi Xalq bankining o'zini tanishtirmagan lozimi, viloyat pensionerlarini 27-fevralgacha 100% naqd pensiya bilan ta'minlashga harakat bo'layotganini aytdi. To'g'ri, ba'zi tumanlarda banklarga naqd pul tushumi kam bo'lgani uchun pensiya ta'minotida biroz oqsash kuzatilyapti, lekin hammasi hisobga olingan. Tumanda yetmasa viloyatdan yordam beramiz. Barcha pensionerlar belgilangan vaqtgacha pensiyalarini oladilar, dedi bank mulozimi. Ayni paytda Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida istiqomat qiladigan 72 yashar Xolmurod hoji o'z mahallasidagi pensionerlarning pensiyalari uylariga olib kelib berilganini aytadi. Uyga olib kelib 100% bir tiyin ham olishmasdan hamma pensiyamni berib ketdi, oilamnikini ham o'zimnikini ham. Xursand bo'lib Mirziyoyevga rahmat deb baqirib yuborib, shu ko'zimdan ham yosh chiqib ketdi, gap to'g'risi, deydi Xolmurod hoji. O'zbekistonda pensiyalar plastik kartochkaga o'tkazilganidan so'ng pochta bo'limlaridagi pochtalyon shtatlari ancha qisqartirilgan edi. Xorazm viloyati Hazoras tumanida yashaydigan 63 yashar Aminjon akaning aytishicha, ayni paytda pochta bo'limlarida pochtalyon shtatlari qayta tiklangan. Pensiyalari plastik kartalari bekor qilib tashladi. Rahmat bu prezident avval bankalarda chuvallashib aytib beradilar, odamlar hozi yaxshi. Ama poştacılar hem sakrajen etmedi, kaytadan dikledi. Poştaya akıştakla ne yapacaklar. Uyumaya yürüp bel bırttılar, dedi Amin Bayeke. İsmi sır kalışını soragan Samarkandlik pensiyonerlerden biri ise hozircha naqd pensiyadan darak bo'lmay aytganini aytadi. Odamlar pensiyamizni 100% naqd olamiz deb xursand bo'lib o'tiribdi. 28-fevraldan kechiktirmasdan pensiya naqd to'lansin deyilgan, lekin 28-fevralga ham 2 hafta qoldi, lekin hozircha naqd pensiyadan darak yo'q, dedi bu pensioner. Yo'q.